Assalomu alaykum 4095 obunachilar, sizlar bilan men Baltabayev Muzaffar. Bugungi videomizda 6D Canon kamerasi obzorini ishlab ko'rsatib o'tamiz. Undan oldin sizlarga tavsiya etamiz. 4 yil hayoti YouTube'da kanalı, ajoyib bir kanal açılgan. Bu yerda sizlarga so'nggi hodisalar, so'nggi voqealarni yoritib borishga harakat etamiz. Sababiki, bu yerda men operator bo'lib ishlab o'tiribman. Hozirda Xudo xolasa endi sizlarga bu Canon 6D kamerasini olganimizning sababi videolarimiz sifatli bo'lishi uchun bir ko'rgandan ko'z charchamasligi uchun oldik bu kamerani. 6D Canon kamerasi hamda bu yerda hozir ko'rsatib o'tamiz, petlichka mikrofon. Petlichka mikrofondan ovoz yozish, ovozning sifatini yaxshilash maqsadida oldik buni. Bir yana shtativ hozir bu shtativda qo'yib o'tiribmiz syomkani. Hozirgi olib turgan kameramiz bu A50 Samsung. A50 Samsungni olib turibmiz. Hozir bir ko'ramiz, sifati bu bilan ikkisini solishtirib ko'ramiz. Bu avvalda olib kelgan kameramiz bu. Xudo xolasa bundan ham olib boramiz. Bir sifatli ajoyib projektor oldik yana. Projektorimiz ichonlarda bir aladon bo'lsa, shu sababdan buni ham sotib oldik. Kerak narsa bo'lmadi. Komplekt hamma narsa YouTube uchun nov kerak bo'lsa hammasini olib keldik. Bo'lmasa sifatini ko'ramiz. Yana bu Canon 6D obzori. O'zlaringiz kommentariyada fikrlaringizni qoldirasizlar. Bundan oldin hozir Samsung A50 da syomka qilib turibdik. Bunda effekt bermasangiz ham o'zi bir odamni qachtuvasini chiroylatib ko'rsatadi bir neki narsa bo'lsa bir tushirib turgan vaqtingizda yana ilhom olib tushirasiz bunda. Sifatini gap bo'lishi mumkin emas. A50imiz ham kostyuvasi yaxshi edi. Shu vaqtdan shu kostyuvada tushirib keldik. Endi bu yandan Xudo xolasa 6D kamerasida sifatli videolarni ko'rsatib boramiz. Fikrlaringizni kommentariyada kutib qolamiz. Shunga qarab bizlar ham Xudo xolasa video tayyorlab ko'rsatishga harakat etamiz. E'tiborlaringiz uchun katta rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. I got broads in Atlanta, chicks with the lean in the family, credit cards in the scammers, getting no licks in the bank, legacy.